Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi 40 hadisning sharhi. Islomning asoslari va ahkam prinsiplari to'g'risida. Avtori Imom Navaviy. Tarjima va sharhi ishlaguchi Abduraqib Abdulg'ani. Avtorning asli ismi Yahya ibn Sharif, odatda Navaviy degan nom bilan mashhurdir. Imom Navaviy hadis ilmlari peshvasi va fiqhi ilmda Shofiy mazhabining ko'z qarashlarini bekitishdagi ikki nufuzli olimning biridir. Bu zot milodiya 1233-yili Suriyaning Horran o'lkasidagi Navo yilsida tug'ilgan. 10 yoshidala Qur'on yodlashga boshlagan va yurtidagi ba'zi ahli ilmlardan fiqhi ilmda ta'lim olishga boshlagan. Imom Navaviy ilm tahsil qilishda ajoyib ijtihod ko'rsatgan bo'lib, har kuni 12 shayxda 12 qatim dars o'qigan. 1262-yildan boshlab kitob yozishga boshlagan. Imom Navaviy 30 yoshlarda asr yozishga boshlab, ta 45 yoshida vafot bo'lguncha jami 15 yil ichida 52 yaqin asar yozgan bo'lib, uning muhim asarlaridan Riyodus Solihin, Yaxshilar bog'chisi, ustozimiz Muhammad Solihning tayyorlashida 2005-yili Uyg'ur tilida nashr qilingan. Imom Navaviy milodiya 1277-yili yurti Navoda kasal sababi bilan vafot bo'lgan. U bir umr to'y qilmay o'tgan. Muhammad ibn Ahmad ibn Umar Imom Navaviyga mundaq marsiya yozgan. Xaloyiq hozidor, motamda senga ölümün ümitni yoqatdi tamam, sığındıq biz seni sığındı yana, namızın oyuqatqan səhər və axşam. Dinimiz çırqı idinğu mana, qələmdə yitküsən əməldə qaram, qurbətdə yaşıdın qırıplar ara, nəvəvidək bolsa deyişər avam. Yaşıdın mərdanə həsrətdə dünya, xizmətin dünyada cənnətdə aram. Allah Taala İmam Navaviyning oxiratdagi martabasini yuqori qilgan. Hadis sharif Allohning oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning 23 yillik payg'ambarlik hayotining amaliy xotirasi bo'lib, u islom dasturi bo'lgan Qur'on Karimning tunji tafsiri hisoblanadi. Uningda islom dinini o'ziga eng mukammal ravishda o'zlashtirgan insonning hayoti xotirlangan. Hadis ilmlarida yetishgan katta olim Ibn Saloh bir ilm majlisida İslam dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan hadislar degan nomda islom dinidagi umumiy qimmatlarni o'z ichiga olgan 26 hadisni tanlab bayon qilgan. Keyincha hadis ilmlarida yetishgan olim va faqih Imom Navaviy yana 16 hadisni tanlab uniga qo'shib jami hadis sonini 43 ga yetkazgan. Biroq bu kitob 40 hadis deb atalib mashhur bo'lgan. Ushbu kitobdagi har bir hadis islom dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan bo'lib, bir musulmonning kishilik qimmati va axloqini ko'p taraflama yoritgan. Bir musulmonning o'zining yaratquchisi va o'zidan boshqa barliq yaralg'ichlar bilan bo'lgan munosabati, tabiat, shariat va insoniyat bilan bo'lgan munosabati ochiqlashtirilgan. Inson ruhiyat, jismoniyat, e'tiqod, aql va nafsi qatorliq birliklar asosida operatsiya qilingan. Shundoqla ularning har biridagi islomning o'lchami bayon qilinib, ulug'lik bir musulmonning obrazi tiklangan. Qisqasi, ushbu kitobdagi 42 hadis islom dinidagi 42 cho'ng prinsip bo'lib, musulmon kishining barliq sharkatlariga umumiy ko'rsatmani yuritib beradi. Islom shariatining ruhini va 5 maqsad nazariyasini markaz qilgan asosda har bir musulmonning turmushidagi tafsilotlargacha kengayib, qanday qilganda kamil musulmon bo'lgil bo'ladi degan savolga javob beradi. Shunga ushbu kitob yozilgandan tartib ta hozirgacha olimlar darslik qilib o'rgatadigan, taliblar qadriqini belgilaydigan avam xalq suyib o'qiydigan qo'llanma kitob bo'lib kelgan. Asrlardan buyon dunyo musulmonlarining kishilik hayotida va aqliy qurilmasida muayyan bo'lgan shakllantirib, fikr qilish qurilmasiga chuqur o'zlashma ta'sir ko'rsatgan. Mundoqcha aytganda, vaizlarning vazlaridan, olimlarning qalamidan, taliblarning hifzidan olib, musulmonlarning yig'ida o'rtaq zamin shakllantirgan. Shuningdek, hozirgacha ushbu kitobni cho'rda yozilgan sharh hashiyalar 150 dan oshdi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, taxmin ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmagaysizlar va tanishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif qilgan kitobxonasi.